Alo, qattasan, jigarim? Man keldim, Milliy bog'daman. San ko'rmayapman, qanisan? Voy. Qanisan? Man qo'limni ko'taryapman. Bitta точка ni aytsang bo'lmaydimi? Baraka topkir. Voy. Aylantiraverasan-da, g'alatimisan? Ming joydamisan, a? Chanqab ketdim san deb boru, tomoqlarim bo'g'ilib ketdi. Voy. Qanisan san, tushunmayman boru. Voy. Qanisan? Qo'limni ko'taryapman, qanisan? Tomoqlarim bo'g'ilib ketdi san deb boru, gapiraverib. G'alati emasmi birovni suvini ichish? Ha? G'alati emasmi birovni suv? Yo, sanga emas, bitta aka menga gapiryapti hozir. Sanga telefon qoraman, jigar. Tushunmadim, aka. G'alati emasmi birovni suvini ichish deyman. G'alati emasmi? Ha? Aka, magazindan olib kelyapman man suvimni. Hozir olib qo'ydim, aka, aytgan suvni. Aka, mez joydamiz. Mez bilan urushib qoldingizmi hozir? Yo, nima deyapsan? Mana suvni hozir olib qo'ydim dedim bu yerga. Aka, noto'g'ri qilib qo'yaman hozir. Gap Noto'g'ri. tushunadi.